بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه وبعد آيني كورشليك مسألة يعني رمضان روزاسن باشلاش ورمضان روزاسن تجاتشليك نماجة باغلنجان نرسه بو بزيشون كتا بر هار يلا بر مسلمان لار ارتاستا بر شو موجلين كيلتره ديگن بر مسألة لردن بره أصل ده وزي جدا هم عدي عاشق نرسه بو Alloh subhanahu va taolo ibodatlarni sabablarga bog'lab qo'ydi bizga. Ya'ni u sabablar zohir sabablar, ko'zga ko'rinib turadigan, hamma biladigan Rasululloh aytganlari kabi nahnu ummatun ummiyya. Biz ummiy ummatimiz deganlar. La naktub va la nahsub. Biz yozmaymiz, hisob kitob qilmaymiz deganlar. Ash-shahru hakaza va hakaza va hakaza dedilar. Ya'ni oy 29 kun, oy 30 kun kelishligi mumkin. Shu hamma biladi oyni. Oy nima bilan bilinadi? Oy bizni soatimiz oy bilan quyosh. Buni hamma odam ko'rib turadi. Ana oy chiqibdi deydi, ana oy botdi deydi, quyosh chiqdi, quyosh botdi. Namoz vaqtlari masalan quyosh bilan. Bomdod vaqti quyosh chiqqandan keyin tugaydi, zavol payti bo'lgandan keyin zavol quyosh zavol bo'lgandan keyin peshin vaqti kiradi, soya 2 barobar bo'lgandan keyin peshin chiqib asr kiradi, quyosh botgandan keyin asr qazo bo'lib shom kiradi va hokazo. Mana bu narsa hammasi o'sha quyosh bilan belgilab qo'y, hamma biladi buni. Soatga hech qanday ehtiyojimiz yo'q bu yerda. Xuddi shunday oy bizga Ramazon vaqtlarini bizga ko'rsatayotgan narsa bu oy bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Sumu li ru'yatihi va aftiru li ru'yatihi." Ya'ni bu Ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Oyni ko'rib ro'zani tutinglar, oyni ko'rib ro'zani ochinglar" deganlar. "Fa in ghumma alaykum faqduru" agarda sizlarga bulutlik bo'lib qolsa hisob qilinglar, o'lchanglar deganlar. Muammo mana shu joydan kelib chiqdi. Faqduru. Agarda bulutlik bo'lib qolsa oyni o'lchash kerak. Nima degani faqduru degani? Jumhur a'immalar jumhur bu faqduruda 3 ta mazhab bor. Birinchisi jumhur a'immalar butun hamma imomlar, qarib hamma imomlar, a'immalar faqduru degani boshqa hadisda aytilgani kabi fa akmilu sha'bana 30 ya'ni Sha'bonni 30 kun qilinglar. Faqduru degani hali oy tugamadi deb hisoblanglar. Hali oy tugamadi. Masalan, Sha'bon 29 kun bo'ldi. Oy ko'rinmadi. Oy ko'rinmasa nima qilishimiz kerak deyapti Rasululloh? 30 kun qilinglar. Ya'ni faqduru degani tugamadi deb hisoblanglardan keyin kun sanab ketaveringlar. 30 kun bo'lgandan keyin oyni ko'rsak, ko'rmasak ro'zani boshlaymiz. Faqduru shu bu jumhur a'immalarning mazhabi bu. Ikkinchi mazhab bu Ibn Surayjni mazhabi Shofiylardan bitta shu kishi aytganlar faqduru degani bu falakiy hisob bilan hisob kitob qilinglar degani degan. Falakiy hisob bilan hisob kitob qilishlik hozirgi masalan ba'zi davlatlar mana bu taqvimlar, kalendarlar, bu taqvimlar bu falakiy hisob bilan hisob kitob qilingan. Masalan yer aylanishligi, quyoshning yurishligi, oyning yurishligi, oy qachon ko'rinadi? Quyosh oydan o'tib ketsa. Quyosh va oyning aylanishligida quyosh oydan o'tib ketgandan keyin quyosh oy quyoshdan ortda qoladi, o'shanda ko'rinib qoladi. Quyosh botgandan keyin oy ko'rinib qoladi orqasidan. Mana shu bizning Ramazonning birinchi kuni bo'ladi. Oyga qaraymiz, oy ko'rinsa ro'zani boshlaymiz. Agar oy ko'rinmasa Sha'bonni 30 kun qilamiz. Sha'bonni 30 kun qilamiz, bu jumhur butun hamma a'immalarning gapi bu. Ammo hisob falak hisob bilan hisoblashlik Ibn Surayj aytgan va bu kishiga butun a'immalar unga raddiya berganlar. Chunki hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ochiq aytayaptilarki fa akmilu sha'bana 30 sha'bonni 30 kun komil qilinglar deganlar. Sumu li ru'yatihi va aftiru li ru'yatihi. Oyni ko'rib ro'zani boshlanglar, oyni ko'rib ro'zani tugatinglar. Hozir ro'za tugab bitayapti mana. Nima bilan tugatamiz ro'zani? Oyni ko'rishlik bilan. Agar 29 kun tutganimizdan keyin oy ko'rinib qolsa, tamom ro'za tugadi degani. Agarda oyni ko'rmasak faqduru biz hisoblaymizki tugamadi deb hisoblaymizda 30 kun qilishligimiz kerak bo'ladi. Bu butun a'immalarning gaplari. Falakiy hisob bilan hisob kitob qilishlikni faqatgina Ibn Surayj aytgan, bu kishining mazhablari marjuh, ya'ni qabul qilinmaydigan mazhab. Falakiy hisob bilan. Uchinchi ba'zi a'immalar Ibn Taymiya rahimahulloh aytganlarki, bu birinchidan Ibn Surayjda aytgan gaplari ijmoga teskari. Ulamolar ijmo qilishganki, demak falakiy hisob bilan hisoblaymiz. Falakiy hisobni tushunyapsizlar? Hozirki mana bu fan bilan o'lchashlik. Bu o'zi qat'iy emas. Ya'ni ulamolar aytganki, bu falakiy hisobdagi qat'iy emas. Agar qat'iy bo'lgan taqdirda ham Ibn Taymiya aytayaptilarki, bu ijmoga teskari.
ijmo, a'immalar hammasi ijmo kelishganki, bu falak bilan hisoblanilmaydi, oy bilan hisoblanadi. Bu birinchidan. Ikkinchidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam fa in ghumma alaykum deyaptilar. Agar bulutli bo'lib qolsa deyaptilar. Abu falak bilan hisoblaganlar bulutli bo'lish bo'lmasligiga qaragan yo'q, 1 yil oldin aytib qo'yibdi. Bir oy oldin, 1 yil oldin taqvim qachon chiqadi, o'sha chiqib belgilab aytib qo'ying dedi. Bu o'sha bulutli bo'lsa degan joy, agar biz qachon uni falak bilan o'lchashimiz kerak bo'ladi? Agar bulutli bo'lsa, u o'sha kuni ma'lum bo'ladi. Demak, bulutli bo'lish bo'lmasligiga qarashligimiz kerak. U sharti ham topilmayapti ularda aytish bo'yicha. Va uchinchisi, bu falak bilan hisoblashlik, buni bilgan mutaxassislarga bu. Kim biladi uni falak hisobini? Ba'zi bir shaxslar bilishligi mumkin uni. Hamma uni hisob kitobini qila olmaydi. Qorofiy rahimahulloh aytganlarki, bizning shariatimiz unaqangi hech kim bilmaydigan narsaga bino qilinmagan. Xuddi yuqorida aytganimiz kabi Rasululloh aytlarki, nahnu ummatun ummiyya, biz ummiy ummatmiz, hisob kitob qilib yozib o'tirmaymiz, chizib o'tirmaymiz degan. Ya'ni oyni ko'ramiz, ro'zani tutamiz, oyni ko'ramiz, ro'zani ochamiz. Demak, bu qavlur rojih va butun jamoahir a'immalarning gaplari va ulamolar bunga ijmoni ham aytishgan. Ro'zani boshlashlik oyni ko'rib boshlanadi, ro'zani tugatishlik oyni ko'rib tugatilinadi. Oyni ko'rib tugatiladi. Agar oyni ko'rmasak, 29-chi ro'zani, mana Ramazonning 29-chi kuni shom paytida, shomdan oldinroq shom paytida oy ko'rishga qaralinadi. O'sha payt ko'rinsa ko'rinadi. Agar oy ko'rilinsa, hilol o'sha paytda ko'rilinsa, tamom, ertaga hayit degani. O'sha kuni taroveh namozi o'qilinmaydi. Ertaga, keyin ertasi kuni hayit namozi o'qilinadi. Agarda oy ko'rinib qolsa, hayit o'qilinadi. Agar oy ko'rilmasa, faqduru. Biz o'sha oyni tugamagan deb hisoblaymizda, 30 kun qilib turib Ramazonni kamol qilishligimiz kerak bo'ladi. Bu butun ya'ni ulamolarning hammasining gaplari. Demak, falakiy hisob bilan qilishlik bu xato narsa bu. Bunga amal qilinmaydi. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala oyni ko'rish masalasi. Oyni ko'rish masalasi, oy bir shaharda ko'rilib, ikkinchi shaharda ko'rinmasligi mumkin. Masalan, har yili bir janjal to'palang bo'layotgan narsa, masalan, Saudiyada oy ko'ribdi deyiladi, Turkiyada ko'rilmaydi yoki Mavaron nahrida ko'rilmaydi. Ba'zi bir joylarda, Indoneziya, Malayziyalarda masalan oyni ko'rgan bo'ladi, bu yoqdakilar ko'rmagan bo'ladi. Bunda qanday yo'l tutishimiz kerak? Mana shu masalada ulamolarning 3 ta mazhabi bor. Birinchi mazhab bu Hanafiylarda aytgan gaplari, Abu Hanifa rahimallohning mazhablari va ba'zi Shofiylarning gaplari va Hanabilalarning ba'zilari uni aytgan va Imom Malikning mazhabi musulmonlarning oyi bitta degan. Mashriqda oy ko'rilsa, mag'ribdagi odam o'shanga amal qilishlik kerak degan. Musulmonlarning oyi bitta, ya'ni mashriqdagi odam oyni ko'rsa, mag'ribdagi odam o'shanga amal qilishlik kerak bo'ladi degan. Oy ko'rilindi dedimi? Xosatan hozirgi davrda bu xuddiki butun olam bitta qishloq bo'lib qolganday, hozir hamma joyda haligi aytganda onlaynda ko'rib turgandingiz. Hamma joydan xabardor shunday oyni ko'rib, masalan, rasmga tushib sizga o'sha payt jo'natib yuborishligi mumkin. Mana oyni ko'rdik deb turib, shunday mubosharatan yuzma-yuz ko'rib turishingiz mumkin. Dunyoning hamma joyi bitta bo'lib qolgan, yaqin bo'lib ketdi hamma narsa. Bir joyda ko'rib turgandek, ya'ni musulmonlar bir joyda oyni ko'rgandan keyin musulmonlarning oyi bitta, osmonda oy ko'rindimi, bo'ldi, Ramazon tugadi degani. Masalan, Saudiyada ko'rilsa, butun dunyodagi musulmonlarga lozim bo'ladiki, o'sha oyni ko'rilibdi, bo'ldi, Ramazon tugadi, ertaga hayit deb amal qilishlik vojib bo'ladi. Bu kim? Birinchi mazhab bu Hanafiylar va ba'zi Shofiylar va Hanabilalarda bir qavl bu va Imom Malikning mazhabi bu. Va ikkinchi mazhab Imom Shofiyning mazhablari va bu Hanabilalardan bir qavl. U kishilar aytganki, har bir shaharni o'zini alohida ko'rishligi bor degan. Har bitta shahar alohida ko'rish kerak degan. Masalan, Turkiya o'zlari ko'rib turib, o'zlari amal qiladi. Uni shahar o'zi, shahar muftisi fatvo beradiki, oy ko'rilindi, roza tutamiz, oy ko'rilindi, ro'zani ochamiz deb o'zlari ko'rish kerak. Saudiya bilan ishimiz yo'q, boshqa davlat bilan ishimiz yo'q deydi. Bu Shofiy mazhabda. Bunda ularni dalillari Ibn Kurayb, u kishi Shomdan Muaviya roziyallohu anhuni oldidan Ibn Abbosni oldilarga Hijozga kelgan paytda keyin ular so'radilar, ro'zani qachon boshladilaring? Ular aytdiki, biz juma kuni oyni ko'rdik. Buxoriy rivoyat qilgan hadisda bu. Juma kuni oyni ko'rdik. Sen ko'rdingmi deb Ibn Abbos so'raganlarda, ham men ko'rdim, Muaviya ham roza tutdi va men bilan birga boshqa odamlar ham oyni ko'rdi. Hammamiz roza tutdik, Muaviya ham roza tutdi degan. Shunda Ibn Abbos aytganlarki, yo'q, biz oyni ko'rmasdan shanba kuni nimani boshladik? Ro'zani boshladik, Shabonni ular komil qilgan Madina ahli. Shabonni komil qilgan
va ro'zani tutaveramiz to oyni ko'rguncha yoki 30 kun komil qilamiz deganlar. Ya'ni u shom ahlini ko'rganliklarini e'tiborga olmagan. Rasulullohning hadislari uchunki sumuli ru'yatihi, oyni ko'rishlik uchun ro'za tutinglar, ko'rishlik uchun ochinglar. Ko'rishlik deganda sumuni foili kim? Sumuni foili kimga aytilyapti? Sumu ko'ringlar deb. Abu Hanifa rahimahulloh aytganlarki, bu sumu ummatga xitob. Hamma odamlar birdaniga ko'rmaydi, kimdir ko'radi, kimdir o'shanga ergashadi. Shuning uchun musulmonlardan bir kishi ko'rdim deb adolatli odam aytsa, yo bitta odam bu mazhablarda xilof, jumhurda ikkita odam ko'rish kerak degan. Hanafi mazhabda bitta adolatli odam oyni ko'rdim desa bo'ldi, ibodatni boshlash kerak degan. Ya'ni al-muhim musulmonlarning ba'zilari ko'rishligi bilan qolganlari ro'zani boshlash kerak bo'ladi. Shofiylarda har bitta shahar alohida ko'rish kerak degan. Va yana uchinchi mazhab bu Hanabilalardan ki bir qaul va Ishoq ibn Rohiya aytgan va buni Ibn Taymiya rahimahulloh ixtiyor qilgan mazhab uchinchi mazhab aytganlarki ular agarda shaharlarni kechani bir juzi jamlasa masalan kechasi hozir soat aytaylik 9 da kechasi boshlanib turib 8 da boshlanib misol 5 gacha kechasi bo'lsa shu mana shu soatlarda ichida qaysi bir joylarda qorong'i bo'lyapti. Hozir bizda kechasi boshlanyapti, bir joyda kechasi tugayapti. Ya'ni kechasi jamlayapti. O'sha kechasi bir vaqtda jamlagan shaharlar bir-biriga ergashadi deganlar. Kechasi jamlagan shaharlar, ya'ni bu degani shahar bir-biriga yaqin bo'lgan shaharlar itoat qilish kerak, bir-biriga ergashish kerak deganlar. Bir-biriga yaqin bo'lgan shaharlar, masalan, Amerikada kunduzi bo'lib tursa, bu yerda qorong'i bo'lishi mumkin. Unda ularni oyi boshqa, ular o'zlari ko'rish kerak, bu yoqdakilar o'zi ko'rish kerak. Kechasi jamlasa, misol uchun Mavaron nahr bilan Turkiyani kechasi jamlaydimi yo'qmi? Kechasida jamlanadi, qaysi bir soatda, masalan, 2 soat, 3 soat, 4 soat, 5 soat farq qilsa ham jamlanadi, masalan. Demak, o'sha jamlangan shaharlar bir-biriga ergashishlik kerak. Masalan, Mavaron nahridagilar oyni ko'rsa, Turkiyadagilar, Misrdagilar, Saudiyadagilar bunga ergashish kerak bo'ladi. Saudiyadagilar ko'rsa, bu yoqdagilar ergashishga. Bu faqatgina dengiz ortidagi bir davlatlar uchun uzoq-uzoqdagi bir davlatlarga tegishli bo'lib qoladi, lekin asosiy xilofni chiqaradigan davlatlarga baribir xuddiki Abu Hanifa rahimahulloh aytgan gapdek bo'lib qoladi bu narsa. Alloh alam, mana shu bu 3 mazhab shu. Oyni ko'rish masalasi bo'yicha. Meni o'zim moyil bo'lganim ya'ni bu Hanafi mazhabdagi aytgan gaplari Abu Hanifa rahimahulloh aytganlarki, musulmonlarda oy bitta bo'ladi. Oyni mashriqdagi odam ko'rsa, mag'ribdagi odam shunga ergashlik kerak bo'ladi. Xususan bugungi kunda, bugungi voqeligimizga agar biz fiqhda tushiradigan bo'lsak, bugungi voqeligimizda juda ham hamma joy yaqin bo'lib ketdi, bir xuddi bitta qishloqdek bo'lib qoldi, hech uzoqligini bu yerda ahamiyat qolmadi. Masalan, Shom diyorida Ibn Kuraybda aytgan hadisida u kishi Shomdan Madinaga kelaman deguncha qancha kun o'tib ketgan? Masalan, 1000 kilometrga necha kun yuradi odam, masalan, Shomdan Madinaga kelaman deguncha? Ancha kun, kamida 20 kun yurish kerak bo'ladi. 15 kun, 20 kun yo'l yurgan. Demak, bu o'ziga yarasha, bu har bir shaharni o'zini alohida oy ko'rishi bo'lmasa, amal qilib ham bo'lmaydi. Lekin hozirgi kunda bu narsa juda ham yaqin bo'lib ketdi. Ya'ni kim qaysi mazhabda bo'lsa, o'zini mazhabiga amal qiladi. Masalan, mana shu 3 mazhabdan kim qaysi mazhabni tanlagan bo'lsa, o'shanga amal qilinadi. Allohu alam. Lekin bizga eng muhim narsa, bilishimiz kerak bo'lgan narsa, xilofga qanday qilib muomala qilishlik. Masalan, aytaylik, siz Hanafi mazhabdasiz. Siz uchun musulmonlarning oyi bitta deb bilasiz. Saudiyada oy ko'rilsa bo'ldi, o'shanga qarab amal qilaman. Mavaron nahrida oy ko'rildimi? Bo'ldi, o'shanga qarab amal qilaman degan mazhabdasiz. Lekin siz yashab turgan shahar ahli Shofiy mazhab bo'yicha har bir shahar o'zi ko'rish kerak deb amal qilyapti. O'shanda nima qilish kerak? Mana bu narsa muhim. Mana shu xilofga muomala qila olmasdan turib ko'p to'palang chiqaryapmiz. Bunday paytda musulmonlar o'rtasida xilof chiqarmaslik kerak. Xilof chiqarmaslik kerak. Siz masalan, ertaga masalan 29-chi kun bo'lgandan keyin oyni ko'rmasdan ham ba'zi bir joylarda oy ko'rilsa degan xabar kelsa, ba'zi bir joyda oy ko'rildi degan xabar kelsa, demak, ro'zani ochishingiz kerak siz. Birinchi mazhabga ergashgan bo'lsangiz, ro'zani ochishingiz kerak. Lekin siz yashab turgan shaharda ro'zani hali davom ettiryapti. Hali oy ko'rganimiz yo'q, yana bir kun tutamiz dedi muftiy aytdi. O'shanday bo'lsa, siz hech qachon jamoatga, musulmonlar jamoatiga o'zingizni ro'za emas ekanligingizni ko'rsatib chiqmang. Bir yili Misrda bo'lgan narsa juma kuni edi.
juma kunida Saudiyada oy ko'rilgan, Misrda Shofiy mazhabda oy ko'rgan yo'q, juma kuni ham ro'zani davom ettirdi. Saudiyada hayit qildi o'sha kuni, juma Misrda bo'lsa 30-chi kuni Ramazon. Bir yigit, bir bola chiqib turib, juma kuni minbarda oldiga qo'lida bir suv bilan ayyuhannas deyapti, ey odamlar, bugun hayit, bugun ro'za tutgan odam harom ish qilgan bo'ladi deb suv ichib yubordi. Urib o'ldirib qo'yadi dalik odamlar uni. Bu nima qilgani bu? Hech narsaga to'g'ri kelmaydi bu. O'zini o'zi tuhmat o'rniga qo'yyapti. O'zi aslida bunaqangi masalalarda mazhab talashib bir-birini urushishligi jaholatning alomati bu. O'sha uchun ham musulmonlarni jamoatini bo'laklamaslik kerak odam. Sizni o'zingizni mazhabingizmi, o'zingizni mazhabingizga bildirmasdan amal qiling, xilof chiqarmang o'rtada. Buni misoli Usmon roziyallohu anhu Minoda namozni Minoda o'zi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozni qasr o'qiganlar. Hamma namozni o'zining vaqtida qasr o'qiganlar. Peshinda asrda qasr o'qiganlar. Abu Bakr roziyallohu anhu qasr o'qiganlar, Umar roziyallohu anhu qasr o'qiganlar, Usmon roziyallohu anhu xilofatiga kelganda boshida xilofatni boshida qasr o'qiganlarda keyin to'liq o'qiganlar. Peshinda 4 rakat, asrda 4 rakat o'qigan. Bu o'zlarining ijtihodi bo'lgan Usmon roziyallohu anhu. Shunda Ibn Mas'udga xabar yetib kelganda Usmon to'liq o'qiyapti deb eshitgandan keyin La havla va la quvvata illa billah. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un deganlar. Nima degani bu? Noroziman degani, ya'ni bu xato qilyapti Usmon degani. Rasululloh to'liq qasr o'qigan bo'lsalar, Abu Bakr qasr o'qigan bo'lsa, Umar qasr o'qigan bo'lsa, nega Usmon to'liq o'qiydi? Bu xilof ish qildi Rasulullohga deganlarda keyin orqasidan bor iqtido qilib namoz o'qigan. Odamlar aytganki, bu xabarni eshitgan paytingizda siz havqalta vastarja'ta La havlani havla quvvata illa billah dediz va inna lillahi va inna ilayhi roji'un dediz, keyin borib orqasidan namoz o'qidingiz. Bu nima qilganingiz? Deganda subhanalloh. Amirul mu'minin deganlar, bu amirul mu'minin bo'lsa innal xilofa sharrun. Xilof yomon narsa deganlar. Ko'ryapsizmi? O'zini mazhabi rojih bo'lsa ham marjuh mazhabga ergashganlar musulmonlarni kaltagini sindirmaslik uchun. Shuning uchun hech qachon siz musulmonlar kaltagini sindirmang. Musulmonlar jamoatiga xilof qilmang. Agar sizning mazhabingiz Hanafi mazhab bo'layotgan bo'lsa, Hanafi mazhabga ergashib turib siz ro'zani hali komil qilaman deyotgan bo'lsangiz yoki ro'zani to'xtatgan bo'lsangiz, bu Shofiy diyordagi odamlarga bildirmang qilgan ishingizni. Buni iloji bor buni. Hayit kunini siz bir kun kechiktirib jamoat bilan birga o'qiyorasiz. Yoki jamoat ular tugatgan bo'lsa, siz tugatmagan bo'lsangiz, o'shanda ham ro'zani bildirmasdan amal qilishlik mumkin bo'ladi. Bu musulmonlar o'rtasida xilofni chiqarmaslik uchun. Ya'ni o'zi rojih deb bilgan narsani ba'zan inson o'zi rojih deb bilgan narsani tashlab marjuhga o'tishligi vojib ham bo'lib qoladi. O'zi rojih deb bilgan narsani, masalan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ka'bani buzishlikni to'xtatganlar, buzmaganlar. Nima uchun? Odamlar yangi islomga kirganligi uchun va odamlar islomga kirib turib bu Ka'bani buzdi deb degan bir murtad bo'lib ketishligi mumkin. O'sha uchun Oysha onamizga aytganlar, agar qavming yangi islomga kirgan bo'lmaganda edi, men Ka'bani buzib, hijrni kirgizardim, Havoyid Ibrohimdan qilardim va Ka'baga ikkita eshik qilardim, eshiklarni pastga tushirardim deganlar. Bir kiradigan, birta chiqadigan eshik qilardim deganlar. Demak, asl shunday bo'lishi kerak. Asl shunday bo'ldi, lekin Rasululloh unday qilmaganlar. Nima uchun? Odamlarni rioya qilganlar. Demak, xalqni e'tiqodini, xalqni holatini bu rioya qilishlik bu fiqhdan, bu aynan sunnatdan bo'lgan narsa bu. Bizga muhimi mana shu narsani tushunishligimiz kerak. Demak, xulosa shuki, bu masalada 3 mazhab bor ekan. Siz 3 mazhabdan qaysi mazhabda bitta mazhabda bo'lsangiz ham o'zingizni ishingiz, uni dalillari bilan munozara qilib turib hozir keltirishlikka bizning vaqtimiz kam. Qaysi mazhabda bo'layotgan bo'lsangiz ham, lekin muhimi siz bitta narsani bilingki, o'sha masalaga xilofga muomala qilishni bilishimiz kerak. Ana o'shanda hech qanaqangi musulmonlar o'rtasida janjal to'polanglar chiqmaydi. Nahiy munkar qilishlikda sharti munkar muxtalaf fihi bo'lgan bo'lmaslik kerak, ya'ni muttafaq alayhi munkar bo'lish kerak. Masalan, men Hanafi mazhab bo'yicha qo'limni qo'yib namoz o'qiyotgan bo'lsam, siz kelib turib hech qachon menga haqqingiz yo'qki qo'lingni ko'kragingga qo'ygin, kindik takka qo'yishlik hadisi doim kelgan deb menga inkor qilishlikka haqqingiz yo'q, chunki meni mazhabim bu. Va o'z navbatida men sizga haqqim yo'qki qo'lingni tepaga qilib o'qimagin, pastga qilib o'qigin, xato qilyapsan deyishlikka meni haqqim yo'q, chunki sizning mazhabingiz bu. Bu mazhabda asli bor Shofiy mazhabda, menikini asli bor Hanafiy mazhabda. Ikkala mazhab bir-biriga ixtirof nima inkor qilishlikka haqqi yo'q. Bu ulamolarda ijmo qilgan narsasi. Ijmo masala bu. Hech kim xilof qilmagan bu narsada. Alloh subhanahu va taolo o'zi isloh qilsin. Alloh taolo tushuntirsin dinini.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, kimgaki Alloh taolo yaxshilikni xohlasa dinda faqih qiladi degan. Biz dinimizda faqih bo'lgan kishilardan qilsin Alloh taolo. Mana shu bizni bugungi aytmoqchi bo'lgan narsalarimiz shu edi. Subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayka.